Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ala Resulina Muhammed. Ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Aziz kadırdallar, bugün biz bazı hayriye maksadı da Andijon tarafka yolga çıktık. Hazır Toshkentdan çıkıp gidiyoruz. Bismillah, tavakkaltu ala Allah deyip. Vela havla vela kuvvete illa billah. Maksadımız şu bir braderimizin hayriye grupları. 80 temekin, 100 temekin hazır anlık isimde yok. Yetimlerge ya uy bilen tahminleşi yaptı, ya ki başka bir hayriye grubu, yani hayriye teşabbüsü amalga aşırılı yaptı. Çünkü davetliyimiz, çünkü kadar kötü yapmış. Vaktimizni bekor o'tkazmaslik uchun bazı masalalarda erkin mavzularda suhbatlashib ketishlikni maqsad qildim. Mehr 2020 guruhimiz alhamdulillahi robbil alamin ixlos bilan bo'layotgan ki kengayapti. Chunki qaysi bir ishning ostida ixlos bo'lsa, u davomiy bo'ladi, kengayadi. Inshaalloh shu umidimiz bor. Bu hazır Namangan'da var, sahabat grubu var. Sahabat grubu denen bugün sohbetleşemiz, inşallah onlarla konuşamız. Keyin Andijon'daki Muruvvat grubu var. Bunlardan, bunlarla hem nasip olsa konuşalımız. Hazır indi şu Abdurrauf Karaka varlar. Şeyh Muhammed Sadık, Muhammed Yusuf Rahimahullah'ın namlarına bir masjid hem kurulu yaptı. Yenge masjid. Onun hem açılış ihtimali yakın. Allah nasip kılsın, bari ziyaretlerini kılışın, şu cahide namazları okuşuyla hammamızı nasip kılsın. Şimdi bir yolda, hazır bana 6 arıqda, yana bir grup, mihir 20-20, 6 arıq. Hazır hareketleri borlu yaptı, maslahat kılını yaptı, bu yem açılı yaptı. Navoiy'de açıldı, karşıda bar, Samarkand harekette, Toshkent'de elhamdülillahi bar. Bu narsalar bizi kursan kıladı. İnşallah şunaka sistematik hareket bulu yaptı. Şunge münasip insanlar inşallah Allah-u Teala tamamen yardım kumak bulsun. Allah-u Teala özü yardımcı bulsun. Bu işler devam etsin. Bunu kiliş sıfatla yapırdım. Şimdi mavzuya kaytemiz. Mavzu yana siyasi irade hakkıda. Her bir teşkilat, her bir cemiyet özünü aldığı siyasi iradını koyadı. Bu şey irada arkası da siyasetini amalga aşıradı. Ben şu gün geçe koyup yapıp ki ben siyasetke kirmeyim ben. Çünkü maksadım ben. Başka düşüşüm gereği siyasetke kiriş için. Yani benim maksatlarım kötara, başkara. Allah Teala maksatlarımızı eriştirsin. Lekin siyasetçiler bizni yani faaliyetimizge hücum kılarak, doğrurağı namımızı zikir kılıp, bizge taşlanıp, tuhmat geplerini, bir namuslularca hakaret geplerini klişe yaptı da, keyin 10 testten bittesige cevap versek, ana kurdiler mi? Abrar hamme bilen uruşadı kılıp, siyaset bu. Bunu PR menajerler örgütadı. Orkalarda şuna kadar PR menajerler buladı. Ular şu geplerini örgütüşedi. Şuna kadar klişe yaptı. Tamam da. Her kim maksadına erişedi inşallah. Ahir güküllerde buluyatken hadise. Baba Murat Abdullah. Abdullah. Ahirde heysi yok. Abdullah Can. Osman'dan çıkan bala. Yani macazi manada etiyip ben. Kanı. Orkadakiler sel yotu oluyorlar. Hop. Bir de kurunu kalı yaptı ki hem de. Kısa yakışı ki. Hop. Ben de yakışı mı? Demek fakt ve nümedigendir YouTube'dan kanalı açıptı. Açken kanalı da 5000'te 5000'den kançadıran patpişçi gibi var. Patpişçi kupayı tırış uçun ne makalış gerek? Bunu atrafı da
ana el tuzga o'xshagan geyparast, o'zi geyligi ehtimoli ko'p isbotini topgan odam Qudrat Bobojon degan. O'shalar bilan birgalashib olgan, hozir Germaniyada ekan u. Aytdim buni haligi nafasi baland chiqyapti deb. Germaniyaga borgandan keyin Germaniyada o'tirib olib bular maslahatlashyapti. Qanday qilib ya'ni podpischigimizni ko'paytirsak bo'ladi degan maqsadi bor bularning. Podpischik deganda ya'ni tarafdorlarini. Demak, tarafdorlarni ko'paytirish uchun o'zbek segmenti orasida podpischigi ko'p bo'lgan odamlarga tashlanish kerak, tuhmat qilish kerak, otavorish kerak, lonchaplash kerak. Ular baribir atvet qaytaradi. Atvetning natijasida biz kengayamiz degan maqsad shunaqa harakat qilishyapti. Bularni bular ya'ni bularga bu o'yinlar o'qitilgan. Men esinglarda bo'lsa, bir qancha oldin vaqt avvalroq aytgan edim. O'shda Amerikaning maxsus blogger maktablari ishlayapti. Bu joyda odamlarni o'qityapti. Bobo Murodjon o'sha joyda o'qiyapti degan edim. Alhamdulillahi robbil alamin. Men bir faktga suyanib gapiramanki, orqasidan bu narsalarning natijasi isbot o'laroq ko'rinyapti. Tamam, qatta o'qisang o'qiginda, modomiki iymoning sobit bo'lsa, o'qigan narsalaring faqat foyda beradi. Lekin iymoning sobit bo'lmasa, insonni o'qigan ilmi xiyonatiga xizmat qiladi. Bobo Murod xoin. Xoin, Bobo Murodjon. Siz xoinsiz. Endi tuhmatni qildi menga. Javob qaytarsam, mana sen tuhmat qilding deyapti. Men aytyapman, bo'pti, tuhmat bo'lsa yuzma-yuz gaplashaylik, chiq, bahslashaylik. Desam 20 ta shart qo'yib qo'yibdi. Haliga ertaylarda bo'ladi-yu, Kenja Botir bir qizni yaxshi ko'rib qoladi. Keyin u podshoh Kenja Botirni yo'qotib yuborishlik uchun ko'x qof tomonda bir ajdaho bor, shuni borib tishini olib kelasan, uni o'ldirasan, keyin qizimni beraman deydi. Nozlanmasa ishchi, oy Bobo Murod, chiqing, nima qilasiz? Menga 26 ta shart qo'yib. Bahs madaniyati to'g'risida menga o'qitmang, sizga o'qitishayotgan haligi geyparastlarni stilistikasi bilan o'qimayman. Madaniyatni sizga ko'rsatib qo'yaman, yuzma-yuz bahsga chiqing. Yuzma-yuz bahsga chiqing-da, chiqa olmaysan. Bobo Murod, chiqa olmaysan. Sen o'ylama. Ya'ni echkiga o'xshab tog'larni og'darib olaman dema, shoqing sinadi. Shoqingni sindirib qo'yamiz. Chunki xoinga hech qachon yengilmaymiz, shuni yaxshi bil. Endi savol berishyapti. Xo'p, uni faktlariga nima deysiz? Birinchi fakt, kecha bitta Hamidulloh, Hamid Abdulla degan bola kirib olib so'kibdi meni postimda. Men aytdimki, nimaga so'kasan? Unga keyin javob yozdim. Yozsam telefonini tashabdi. Telefon qilib, xo'p, nimaga so'kasan dedim. Chiroyli gapirdim. Ha, siz deydi, Bobo Murod Abdullaga javob bera olmay qo'ydingiz. Nimaga bera olmayman? Ha, mana bu narsalarga javob bermadingiz-ki deydi. U narsalarga javob berishga majbur emasman ba. Men ahmoq emasmanki, bir odam aldasa aldanib ketaveradi degan. Bobo Murod Abdullaning stilistikasi. Sizlarga men sodda misol keltiraman. Bobo Murod Abdulla yo'lni o'rtasiga chiqib, o'zini kiyimlarini yechib, tansor diskoga raqs tushyapti. Va menga aytyaptiki, Abror, sen qilolmaysan shu ishni deyapti. Ha, qilolmayman u ishni, Bobo Murodjon. Men sizga o'xshagan tansor disko emasman. Lambada emasman men sizga o'xshagan. Lambadaga siz o'ynaganchalik o'yna olmasam, u bir gapga javob bera olmagan bo'lmaymanki. Shunaqa stil o'ylayapti. Ular o'zini maydoniga tortmoqchi edi. Yo'q, sanlar o'ynaganchalik emasman. Sanni maydoningga nima qilaman kirib? Sanni maydoningga nima qilaman kirib? Xo'p. O'sha bola Hamid Abdulla degan profildagi bola. Telefonini bergandan keyin men Oltariqda yaqin tanish o'rtoqlarim bor. Biriktarlarga telefon qilib, shuni surishtirib beringlar dedim. Tijoratchi bolalar, ishlab chiqarishda ishlaydigan yaxshi do'stlarim, birodarlarim bor. Jonimni fido qilaman deydigan odamlar bor meni do'stlarim. Kifoya qiladi shunaqa birodarlar. 6 sekundda topishdi bolani. Keyin aytishdiki, aka deyishdi, bu psix dedi. Psix ekan deyishdi. Otasini urib, mazasini qochirib qo'ygan bola. O'sha haligi Hamid Abdulla degan bola otasini urgan. Ota bolaning zulmidan qutula olmay o'zini osgan.
Karayın bizge kimler karşı? Karayın Baba Murat Abdullah'ın partiyasındaki balalar kimler? Özü menge eti yaptı telefonda. Sünnet inkarçısı mende yaptı. Sünnet kereymez, Kur'an'ıyım ben mende yaptı. Hadır gökünde anası niye uru yaptı bu bala? Şu, Hamid Abdullah diye. Telefon numarı, taşıgan geolokasyası bilen haklıgan kızıkkan adam barı soruşturuştursun mahallesinden. Barsın özü bilen uçraşmasın çünkü psih. Yüzleri küyüp yetken adam eken. Bala, 93. yıl bala. Yüzleri küyüp yetken, hayattan alamzede, şu kimden alamını alışı bilmeyen, mukaddes düşüncesi yok mutlaka. Onasını uğradigen derecedeki şerefsiz bala. Hamid Abdullah. Kimi tarafını alı yaptı? Baba Murat Abdullah'ın tarafını alı yaptı. Abdullah'lar partiyası. Ölgenler intisik. Lekin bir tane, bir tane manada ben kursanmayın ki şüler bizge karşı. Şüler bizge karşı. Ben ona izarge rahmim geldi o şey Hamid Abdullah'ın onası ki. Ben onun onasını bir nasıl yani yamallaş manası etmeyip ben. Bola şunaka palit. Pader lanet bola. Otası da lanetini ogen. Pader kuş. Otası şunu zulmüden kutul almayı uzun osken o demek. Bana meydanda çıkıp yapır yapmayın. Kim Baba Murat Abdullah taraf böyle yaptı, o şey. Menge saval biri yaptı. Ha. Çünkü o şeyken, yani bloggerlerini, mahinatçıları aldengen adamlar bulsa, kelin saval biri. Kani, kimde ne saval var? Baba Murat Abdullah'ın menge kıyan postu doğrusu da. Merhamet biriydi. Ben tahmini tecrübemge göre, Baba Murat ben bilen yüzme yüz çıkmaydı. İlla bir iki ihtimal var. Eğitim mi ihtimal buladı? Azatlık çıkışı mümkün. Menge. Azatlık orkali, azatlık moderatör boladı, ortada bahs kılamız değişi mümkün. Azatlıkta moderatör bir kişi bugünden ki, bizge üçte tutu tamamen yani fikri hücum uyuşturuşu mümkün. Eyvallah, tayyarım ahamesi ki. Azatlığın var mı, BBC'in var mı, iltuzin var mı, peltuzin var mı, pes mahavin var mı, çık hamley. Bana şu bahsle bahslaşamam. Baba Murat Abdullah'ın hain ikenliğini ispatlap veremem. Kur'an'dan haklıgan adam gapırsa bola uğradı degen gapını ilmi asası yokligini ispatlap veremem. Ispatlap veremem. Kütemiz, Baba Murat ki köp katta baha beri yetken biraderlerimiz gibi eğitip koyayım. Uşa balanı bahsge ap geliyler. Şimdi haligi Kenja Botirga koygen şartı koymuyorlar. Ben Kenja Botirligimi bilemem de. Ligin onun şartları gerekmez. Ne bakarsan kaç duhum yetmedi de koyakal Baba Muratcan. Duhum yetmedi ben not orucuya utup kaldım demeyin. Dep koyakal gün demeyeceğim ben. Ne bakarsan 56 şart koyup. Bana bir kitabını okusayın baklaşam ben. Falanca öde kurs var okup yesen baklaşam ben. Yine bunu drandret, kelle, fikirli karayın. YouTube'daki Baba Murat, bakske kel degen aligi ekranın başıdaki, sohbetteki yol joydan filologik hata kıdır yaptı. Ve ayeti yaptı ki hata yazıp sen abrar de yaptı. Oy, YouTube'u ben yürüzmeyim ben. YouTube'u halis balları yürüzledim. Ben bilmiyim ben, konuşup yaklaşmayacağım bana bunları. Bu şey 120 bin, 140 bin'e yakın patbişçi gibi var YouTube kanalım mı? Ben yürüzmeyim ben. Ha indi yaş yaş balalar yürüzledi. Halis birader Müslüman balalar. Ular endi filologiya masalasida biroz xato qilish ehtimoli bor. Virgulga yopishasan. To'g'ri, o'sha virgulni qo'yish kerak. Men ham san tarafman. Filologiyada san tarafman. Baba Murat degandan keyin virgul qo'yish kerak. Men bo'lsa Baba Murat degandan keyin nuqta qo'yib qo'ymoqchiman. Bormisan? Chiqasan? Chiqa olmaysan, qo'ysang-chi. Hozir maslahat qilyapsizlar sizlar, Qudrat bobojon. O'sha yumshoq bola. Maslahat qilyapsizlar. Qanday qilsak bir sharafsizlikni cho'qqisiga chiqa olar kimmiz deb maslahat qilyapsizlar. Chiqinglar. Cho'qqidagi sharafsizlarga ham javobimiz bor bizda. Xo'p. Suhbatga javob bermading deyapti. Nimaga javob berishim kerak? Men beradigan javobimga berdim. Baba Murat aytdiki, Qur'onni monopoliya qilishga haqlaring yo'q. Qur'ondan xohlagan xohlagan gapini gapirishi mumkin dedi. Xohlaganingni gapirishing mumkin dedi. Qur'ondan hamma gapirishi mumkin dedi. Bitta aylanib
jurnalist hakkında fakat jurnalist tanqid qila olaydi dedi. Şu yetedi bunu, tamam, uxladı bu. Tugadi yani. Bundan başka bahsga imkon yani ihtiyoc yo'q, hojat yo'q. Qur'ondan hamma gapiraveradi demoqchi. Jurnalistikaga faqat jurnalist javob berish kerak demoqchi. Bobo Murodni sun'iy ravishda orqasida dastak berishadi. Germaniyada bekorga o'tirgani yo'q. Hozir menga bekorga tashlanayotgani yo'q. Javob berganimizdan keyin bekorga trollar kirib olib menga Bobo Murodga javob ber, javob bera olmading deyotgani yo'q. Hammasi plan asosida ketyapti. Tamam. İnşallah natijani ko'ramiz. Hozir endi bitta gapi shu. Ikkinchisi Obidxor aka haqida gap. Savol qildi bittasi. Obidxor aka haqida ikki xil gapirgan ekansiz u. Birinchisida yomonlagan ekansiz. Nimada yomonlagan ekanman? Siyosiy maqsadlarga aylanib ketdi degan ekansiz. Bular jumlani yaxshi tushunmaydi-da. Obidxor akani O'zbekistonda yurgan paytlarida atroflarida muxlislari ko'p, shogirdlar ko'payib ketgandan keyin u kishining atrofidagi dini aura siyosiylashtirilgan. Qanaqa Obidxor akaga yomonlagan bo'ladi bu bilan? Qanaqa Obidxor akaga qana yomonlik bitdi? Siyosiylashib ketgan. Siyosiy nuqtai nazardan har kim har tomonga tortgan Obidxor akani. Obidxor akani juda yaxshi taniyman. Husniddinni juda yaxshi tanirdim. Ben Obidxor akaning o'g'illari, farzandlari to'g'risidagi yani ben ularni tanishim, bilishim, menga savol berayotgan odamlarda umuman yo'q bu ma'lumot. Ya'ni sizlar sig'maysizlar. Keyin Obidxor akani senga tilingga olma dedim Bobo Murod Abdullaga. Nimaga? Bobo Murod Abdulla dindan gapirib, dinni siyosiy maqsadiga foydalanmoqchi bo'ldi. Bu razillik bu, rasvolik bu. Obidxor akani men dindan siyosiy maqsadda foydalangan demaganman. Bu kişinin işlerini siyasiyleştirişken keyin. Bunun farkı var. Yani nima savolga cevap bera olmaganim uchun etibar berseyler. Gapni gapirib gapirib bu yoqda odamlarni qandaydir rakamlarga fikrini chalg'itib orada o'zini siyasi maqsadlarini amalga oshirib olyapti. Nima deyapti? Mana tepaga nima gapirmayapsan? Hokimlarga nima gapirmayapsan deydi. Birinchidan, Bobo Murodjon, sizni buyurtmangizga amal qilmayman ben. Siz o'zingizga o'xshatmang. Buyurtma bilan amal qilib yurganligingiz uchun mendan ham buyurtma qabul qiladi deb o'ylamang. Men buyurtma qabul qilmayman. Illa hokim bo'ladimi, prezident bo'ladimi yoki rahbar boshqa doira bo'ladimi? Ular shariatga xilof ish qiladigan bo'lsa, shariat ularni qilayotgan ishini oqlamaydi. Buni aytib kelganman har doim. O'zing tan olding. Abror Muxtor Ali allachilardan emas. Uyg'otib yuboradiganlardan deding. Ha? Men aytaman uni. Sen buyurgan, sen ko'rsatgan yo'nalish bo'yicha aytmayman. Sen ko'rsatgan yo'nalishni qadimda, tarixda payg'ambar alayhissalotu vassalomga zulhuvaysiralik taklif qilgan edi. Uni bilaman, tarixni o'qiganman men. Sen o'ynagan o'yinga o'ynab qo'yadigan darajada emasman. Payg'ambar alayhissalomga kelib adolat qil dedi. Adolatni mana bunday qilishing kerak, taqsimni bunday bo'lishing kerak deb o'rgatdi o'zicha. Sen o'xshagan odamga ergashib, nima gapni gapirish kerakligini sandan so'ramaymiz biz. Shuning uchun biz Abror Muxtor Ali bo'lib turibmiz. Bobo Murod Abdulla emasmiz shuning uchun. Nimaga sen aynan nima uchun sen aynan o'zing buyurgan buyurtma asosida meni gapirishimni xohlayapsan? Yo'q, unaqa emas. Birodarlar, mashinani men minmayapman. Bu o'ng qo'lim chap qo'l ko'rinyapti sizlarga. Endi rol yo'q mana, rol yo'q mana. Rol yo'q. Mana rol. Ko'rdinglarmi? Xullas. Xo'p. Ajab, pozitsiya tanlamay qoldik. Xo'p. Demek birodarlar ko'zini oching. Nima uchun bular g'imirlab qoldi? Ozodlikda bitta shvabra chiqib olib, O'zbekistondagi qurilishlar, boshqa narsa haqida
pul saplab informasiya tarqatyapti. Mana yana qaytib aytib qo'yay. Zolimga qarshiman, birovning haqqini yeganga qarshiman, lekin O'zbekistondagi muammoni tashqaridan yechimi yo'q. Buni ham bilib qo'yish kerak. O'zbekistonda yashayapsanmi? Tashqariga chiqib olib, tashqaridagi odamlarga O'zbekiston muammolarini tarqatyapsanmi? Demak, xiyonatdan nasibang bor. Xiyonatdan nasibasi bor. O'zingiz faraz qiling, oilangizdagi muammoni qo'shniga aytib berayotgan o'g'il kim u? Kim u? Oiladagi muammoni men yechaman. Men otaman men. O'g'limmi, qizimmi, ayolimmi muammosini men yechaman. Qo'shnimi nima yechib beradi u? Endi oilamda bir kişi xiyonat qilib ko'chaga chiqib ketib har xil gapni gapirsa, u haqida savol bo'lsa aytaman, yo'q, buni gapi gapmas deyman. Bu meni oilamdagi muammoni tashqariga sotyapti, xiyonat qilyapti bu. Xiyonat qilyapti. Bo'lishi mumkin, oilaning ichida har xil holat bo'lishi mumkin. Lut alayhi salatu vasallamni oilasida bo'lgan problema, muammo bo'lgan. Ayoli xoin bo'lgan, xoina bo'lgan. Tashqariga chiqib, oilaning ichidagi mehmonlarni sotgan. Uni oqlashimiz kerakmi? Ha, bu bobo murodlar o'shani oqlashimizni xohlaydi. Nimaga? Qudrat bobojon oqlansa, 2-chi, 5-chi, 10-chi etapda O'zbekistonga LGBTni rasmiylashtiradi bular. Siyosiy iroda yashiringan orqasida bularni urinishi, harakatlari shundan iborat. Kutamiz yana bobo Murodjon nimalarni o'ylab toparkinlar, qanday qilib qochish usullarini ishlab chiqarkinlar. Yana inshaalloh ko'raveramiz, tirik bo'lsak hali ko'p gaplashamiz inshaalloh robbil alamin. O'zi bobo Murodni gapi mavzusi sal sayoz ekan. O'zim ham zerikib ketdim. Yaxshi, boshqa gaplarni gaplashamiz. Andijonga qarab ketyapmiz. Hozirgi yo'nalishimiz inshaalloh robbil alamin Chustga. Chustda Namanganga kiramiz, keyin Andijonga yuramiz. İşimiz sal tığızırak, sal keçirak yolga çıxdik de. Oşan üçün Rıcayda köprağı toxtap qala almayımız. Benim üçün benzin kuyu alışımız gerek. Benzin, birinci zapravkada toxtayıp benzin kuyamız. Saval vermeyemizler ki. Bana Hasan Ali müftegen Valatı zına kırıp optu bütke. Valatı zınalar bağır buradarlar. Oşuna kengi yüzünü özgartırıp olup, namını özgartırıp olup kirip Müslümanlarını provokasiya qilayotgan bir qancha adamlar bor. Kitap bu bir. Birodarlar, yana bitta reja bor, duo qilib turinglar. Mana bu kitap. Bu kitabning oti Maraqul Falah. Bu Nuriddin Izohni sharhi bu Maraqul Falah. Alloma Hasan ibn Ammar Shurumbuloniy rahimahulloh bu kitobni tasnif qilganlar. Nuril Izohni ham Shurumbuloniy o'zi yozgan. Maroqul Faloh Nuril Izohni o'zini sharhi, ya'ni sharhini ham o'zlari qilganlar. Bir kitobni bir inson o'zi yozib, o'zi sharhlasa kuchli hisoblanadi, chunki o'zini irodasini o'zi chiqara oladi. Mana shu kitobdan Alloh nasib qilsa dars qilish rejamiz bor. Fiqh bu. 5ta shar'iy ahkomlar to'g'risida bayonotlar, ya'ni muxtasarni bir boshqacharoq ko'rinishi. 5ta tahorat, namoz, zakot, roza, haj, menimcha 5ta rukun to'g'risida Hanafi mazhabining ajoyib asoslari keltirilgan. Shundan ham dars qilish rejamiz bor, birodarlar. Duo so'raganlar bor, safarda albatta duo qilamiz. Doim musulmonlarni g'alabasi uchun haq tarafta bo'lishimiz uchun duodamiz. Sizlar ham duo qilinglar. Safarda yurgan, halol rizq qidirib yurgan birodarlarimizga Alloh subhanahu va taolo barakotli rizqlar ato qilsin. Farzand kutayotganlarga solih, soliha farzandlar bersin. Yangi oila qurmoqchi bo'lganlarga solih, soliha juftlar ato qilsin. Alloh subhanahu va taoloning marhamati, rahmatining ostida bo'lishimizni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Hasan Basri aytar ekanlar, Alloh taoloning 100 qism rahmatidan 99 tasi oxiratga olib qo'yilgan.
mu'minlar uchun. Bir qismi dunyoga taqsim qilingan. O'sha taqsimotdan bu hadis bu. O'sha taqsimotdan hatto yirtqich hayvon bolasini mehr bilan tishlaydi, ko'taradi. O'sha taqsimotdan o'ylang. Endi o'sha iymonli odamlar o'sha taqsimotdan nasibador odamlar. Allohga iymon keltirgan odam Allohning rahmatidan nasibador odam. Dunyoda shu bir qism nasibaga ilindik. Alhamdulillahi robbil alamin musulmonmiz. Oxiratda 99-tasiga ilinishlikka umidimiz bor. Shunaqa degan ekanlar Hasan Basri. Xo'p. O'zi bobo Murodda hamma talab qopdi shekilli. Kirishmayapti. Ha? Sizdan qolamiz. Bog'lardan ketyapmiz. Anaqaga chiqdik, otinami? Perevalga. Perevalga deyapman, yo'q, betonkaga. Olmaroq. Oo. Yana nima desak bo'ladi? Gapimiz ko'p, internet yo'qolib qolish ehtimoli bor. Shurumbuloniydan dars qilamiz inshaalloh. Zo'r kitob. Savol yo'qmi? Ma'rufjon Vahobov degan birodarimiz, soqolga mask tortish bilan hilol qilish alohida amallarmi? Soqolga mask tortish bilan hilol qilish alohida amal. Hilol soqolni tagidan qo'lni hul qilib, orasiga qo'llarni kiritishga hilol deydi. Mask qo'lingizni hul qilgan holda soqolni ustidan bir marta silab qo'yishga aytiladi. Soqoli qalin odam yuziga, yuzining ostiga suv yetish ehtimoli yo'q. Ya'ni suv yetmay qolish ehtimoli bor odam bir marta mask qilib qo'yishligi farz. Tahoratni farzlari 4 ta, soqoli qalin odam uchun 5 ta hisoblanadi. 5-inchisi o'sha bir marta qo'lni qo'l qilib ustidan silab qo'yish. Shoshilmay yuring. Ustoz, bu hadismi yoki Hasan Basriyning so'zimi debdilar. Yuqorisidagi hadis, ya'ni Allohning rahmati taqsim qilingani, o'sha rahmatdan dunyoda 1%ga ilindik, oxiratda 99%ga ilinamiz degan jumla Hasan Basriyning gaplari. Husayn Muhammad, bobo Murodni xoinligi nima narsada? Vatanga xiyonatmi yoki dingami? Buni o'zi tabiatida xiyonat bor. Xiyonatni tabiatlashib ketishligi keyinchalik nimaga bo'lsa ham xiyonat qilishlikka olib boradi. Din ma'nosida oyat aytibdi. Oyatni to'g'ri o'qiy olmayapti. Anfusi qum deyapti va bunga ma'no aytib, shu oyatdan foydalanib islom ulamolariga tosh otyapti. Bu dinga xiyonat bu. Dinda o'zi mutaxassis emas-ki. Dinga xiyonat. Endi dinigaki shunaqa dindan foydalanib siyosiy maqsadlariga erishish harakatida bo'lishlik saviyasidagi odam hamma narsaga xiyonat qiladi. Bu vatanga erta kunda xiyonat qiladi. Buni xiyonati aniq edi, tashqariga bunaqa narsalarni tarqatib yurganligi aniq edi. Meni deydi, WikiLeaks ta maqolalarim iqtibos keltirilgan deb faxrlanyapti. Voy, WikiLeaks seni maqolangni iqtibos keltirar ekan, O'zbekistonga xiyonat qilganingdan faxrlanasanmi? Endi yana bir narsani aytay. Masalan, rahbar, toifalar, xalqni ya'ni mustabid shaklda ushlab turgan, zulm qilgan odamlar haqida gapirishni hech kim yomon demaydi, gapirsin. Lekin bu muammolarni tashqariga dasturxon qilib, mana biz senga tayyormiz, nima desang qilamiz. Bu muammolarni yechimini bizga taklif qil desa, u xiyonat bo'ladi. Birinchi prezident halok va vafot etganda Namoz Mormumun degan odamni chiqib gapirgan gapini eshitgandim ben. Hayron qolib yoqamni ushlagan edim. Yoqamni ham topolmay qolgandim. Yoqam yo'q edi o'sha kuni. Namoz Mormumun chiqib aytyapti, Rusiya prezidenti Putin janoblari, o'sha Putin edi o'sha paytda bilimcha.
biz O'zbekistonni anaqasi uchun tayyormiz. Qozog'istonni prezidenti falonchi, biz tayyormiz. Nima desangiz, xo'p deymiz. O'zbekistonni bizga olib bering, deyapti. Namoz normumun. Nima degani? O'zbekistonni sotamiz. Narxini aytinglar, biz tayyormiz degani. Agar o'sha kuni Putin yoki Nazarboyev namoz normumini chaqirib, bo'ldi, nima taklif qilasan, senga olib beramiz. Masalan, endi desa, shunaqa iqtidori, shu imkoniyati bo'lsa, nima deb javob berardi ekan namoz normumi? Xalq parvarman dermikin? Mana mashina qangi narsalar bor. Husayn Muhammad birodarim. Ajva ishlayaptimi, ajva? Borsak kiramiz inshaalloh. Ajva mida otini nima restoraningiz nomi? Sanjar Ravshanbekovich. Domda bir savol bor. Facebookda ateistik qarashdagi yoshlar ko'p duch kelinyapti. Informatsiya yaxshi filtrlay olmaydigan darajadagi avlod shakllanyapti. Bu holatga nima deysiz? Bu holat haqida ko'p gapirgan edik. Bular ham siyosiy urinish, harakat odamlarni talotumga o'sha nima bo'lsa-da shubhaga, istirobga tushiradigan harakat siyosiy maqsaddagi odamlarning ishiga ya'ni yordamchi bo'ladi. Biz endi o'shani bu yog'idagi immunitetini qaytib berishimiz kerak. Odamlarga tushuntirishimiz kerak. Din, diyonat ni to'g'ri taqdim qila olsak, inshaalloh maydon o'rniga tushadi. Ateist dahriylarni informatsiyalari tarqatayotgan gaplari, birodarlar, ilmiy asosga ega emas. Ular kimdandir olgan kopiyasini bu yoqqa past qiladi xolos. O'zlarida bir tahliliy ilmiy jarayon yo'q. Bobo Murodning reklama qilardingiz, zvezda bo'lib ketdi, deyapti. Mirsaid Muzaffarov degan birodarimiz. O'zi maqsadlari shu edi ularni. O'sha maqsadlariga biz ham ozgina yordam berib yubordik, to'g'ri. Mayli. Ba'zi odamlarni reklama qilib, reklama qilib, hop, mashhur qilardingiz deyishdi. Bizda emas. Ya'ni imkoniyat. Kim xolis bo'lsa Alloh taolo najot beradi. Kim maqsadi buzuq bo'lsa Alloh o'zi kifoya qiladi. Shu kungacha o'zimni hayotimdagi tajribamni aytay. Shunaqa saqlagan odamlardan nechtasini ko'ring, hayotda deyarli o'rnini yo'qotib bo'ldi. Hayotda o'rnini yo'qotdi. Qidiring hozir yo'q. Reklama qilyapsiz deya turdi odamlar. Reklama emas edi u. Hozir samimiy ularni xatosini aytayotgan edik. Hozir mana bu Yan Vyacheslav Pan besh barmoqli o'zidan mazlum yasab olib, odamlarni fikrini chalg'itishga harakat qilyapti. Musulmonlarga xiyonati ma'lum u odamni, Zohid Kavsariydek zotni sufiy adashgan, xululiy qilib, sahobani so'kkan qilib, haqoratlarni qilib yurgan edi. Yurganida unga hech kim indagani yo'q. Unga qarshi gapirsak, mazlum bo'libdi hozir. Adham qarzingni to'lasan, boshqa gapga aralashmagin, qarzingni to'la, odamlardan ko'pchilikdan qarzing bor senda. Bezdek birovlarning pulini o'zlashtirib olib, endi bu yoqda diyonatni yoqib olganinga hech kim ishonmaydi. Ba'zi ahli ilmlarimizga ham ko'ngillari bo'shlikka ba'zi pand berib qoladi. Ko'ngil bo'shlik qilmanglar. Abu Muslimning kimligini atrofidagilar u O'zbekistondagilarni juda ko'pchiligi yaxshi biladi. Abu Muslim Bobo Murodga o'xshaganlarga kerak. Kerak, undan foydalanadi. Shuning uchun o'zidan mazlum yasab olib, uzuridim, muzuridim qilgan gaplariga aldanmanglar. Bu ham moment kelgan zot sotadi, hammani sotadi. Ko'rganmi, sotgan, sotib ketib olgan. Mandan 400 dollar qarzi bor. Abu Muslim, 400 dollar qarzing bor. 100 ming kel isbotlab beraman. Mubashir aka bilan ko'rishganimizda Mubashir aka aytgandi, 400 qarzing bor ekan senda degan edi. Shikoyat qilganingda aytgan edi Mubashir aka. Endi pulni bermaslik uchun 400 uchun meni qoralashga tushding, Mubashir akani qoralashga tushding. Men ja 400 ga qarab qolmaganman-da kechib boraman desam ham bo'ldi, lekin kechmayman sandan. Iminnoy sandan kechmayman.
Senden olamam bugün. Hop. Buradalar peşim buldu. Safardamız. Sizler peşinde oku bopsular. Canlı ifırda turup hana oku buldular peşinde. Biz hem de Anjonga borganda belki canlı mülakat kılarmız. Ungacha Allohga omonat bo'linglar. Alloh taolo barchalarimizni o'zi hidoyatida sobit qadam qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuka va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Azizov Muradxon qarzi bor yo'q bo'lib ketyapti. Qanaqa qilib olamiz debdilar. Tabibga ming xil dard bilan borgan ekan, tabib ham 40 gradus isitma bilan yotgan emish. Shunaqa. Shunaqa. Dardimiz bir ekan, ham dardimiz birodar. Ham dardimiz. Sizlar bilan xayrlashgim kelmayapti-da. Xo'p, assalomu alaykum. Savol: biz Koreyada yashaydigan chet elliklarga sug'urta majburiy qilinadi. Shuni to'lab foydalansa bo'ladimi? Majburiy qilsa qanaqa foydalanadi? Majburiy qilsa. Xo'p, sug'urta haqida avval aytgan edik. Sug'urta joiz emas, shar'an durust emas. Haligi ribo haqidagi gapni aylantirib rosa harakat qilishyapti-yu meni riboni to'g'risida gaplarimni noto'g'ri ko'rsatishga urinib. Eplasha olmaydi, chunki biz inshaalloh robbil alamin kitobdan gapiryapmiz, noto'g'ri gapirmayapmiz. Xuddi shu singari sug'urtada ham birodarlar, bugungi kunda shunaqa majburiy qilib qo'yilgan narsalar bor. Mashina minishingiz kerak. Mashinani minaman desangiz, sug'urta nima? Majburiy. Nima qilish kerak? Shunda usul qoida bor. Aslan harom bo'lgan narsa tab'an joiz bo'lish ehtimoli bor. Aslan harom sug'urta qilish, sug'urtada ishlash, sug'urta ya'ni ixtiyoriy bo'lgan paytida foydalanish joiz emas. Lekin tab'an joiz degani uni asl mashina maqsadingiz sizni, lekin unga ilovatan bu bor. Busiz mashina min olmaysiz. Nima qiladi? Buni ulamolar joiz deydi. Majburiy bo'lgandagina zaruratan qilinadi, boshqa ehtimollarni unga ergashtiraroq. Lekin ixtiyoriy shaklda joiz emas. Buniyot O'ktamboyev savol: rabochiy kiyimda namoz o'qisa bo'ladimi? Namoz namoz bo'ladi, lekin makruh deydi ulamolar. Makruh, ya'ni yoqimsiz ish. Buni tashbihini misol qilishgan. Masalan, juda e'tiborli odamni oldiga sizni chaqirishsa, siz u e'tiborli odamni oldiga ishchi kiyimda bormaysiz-ku, ish kiyimida. To'g'rimi? Yaxshi kiyimlaringizni kiyasiz, e'tiborli qaraysiz o'zingizga, u yoq bu yoqingizni tarab kirasiz. Nimaga? O'sha odamni oldida go'zal suratda turish uchun. Oddiy bir bandani oldida shunaqa turishga harakat qilasiz. Lekin Allohning huzurida turishingiz kerak. Allohning huzurida turish uchun eng go'zal kiyimni kiyish kerak. Eng go'zal kiyimni. Abu Hanifa rahimahullohni 3 xil kiyimlari bo'lardi. Ko'chaga alohida, namozga alohida, bayramlarga alohida edi. Bayramga alohida kiyim kiyardilar. Hayit bayramlariga. Namozga kiyadigan kiyimlari eng chiroyli go'zal kiyim bo'lardi. Alloh taolo Qur'oni Karimda xudu zinatakum inda kulli masjid degan. Eng go'zal kiyimlarni kiyish kerak masjidda, namozda. Eng go'zal kiyimlarni.
Namaz namaz bola diyor, makruh deydi ulamalar. 92 alaka da. Abdulbasir Mahmud Ali sochga mask tortganda sochni qalin bo'lsa, mask qilganda suv sochni tagiga yetishi shartmi yoki yo'qmi? Rahmat debdilar. Maskda o'narga tomon. Qatdi. Eng oxiridagi. Yo'q, tagidagi. Ha, past. Ha. Sochda suv tagiga yetish shart qilinmaydi. Mask o'zi suv yetmaganligi uchun qilinadi aslida. Aslan soqolga mask nima qilinadi? Tagiga suv yetmaganligi uchun. Sochga ham mask qilinadi. Mask ustini silash degani. Bo'ldi, silab qo'yasiz, tagiga suv yetishi shart emas. Tagiga suv yetsa u g'usl bo'ladi. Nomi g'usl bo'ladi uni. Mask bo'lmaydi. Zohid Mir usta murji'alar kimlar debdilar? Murji'alar adashgan toifa, ahli bid'at, irjo, masalan, faqat iymon qalbni o'zida bo'lsa bo'ldi deydi. Yana irjo, ya'ni ko'p masalalarda ahli sunna va jamoaga xilof qilgan. Murji'alar to'g'risida alohida bir suhbat bahs qilishimiz kerak. Va Ahli sunna val jamoani xavorijlar murji'a deb malomat qiladi. Murji'a deb xavorijlar, chunki xavorijlarning nazdida amal iymondan. Iymonni tark qilsa kofir bo'ladi. Biz aytamizki, ahli sunna val jamoa iymon amalni rukni emas, amalni mukammalotidan deymiz. Amalni tark qilgan odam gunohkor bo'ladi, kofir bo'lmaydi. Murji'alar amal shart emas deydi. Iymon keltirdimi deydi? Masalan, iymon keltirdimi? Butga sig'insa ham, nima qilsa ham, baribir o'sha iymon uni qutqaradi deydi. Bitta misol bilan aytayapman. Ozgina ahli sunnaga o'xshash jihati borligi uchun xavorijlar buni murji'alarni malomatini ahli sunnaga qadashga urishadi. Murji'alik adashgan toifa, xavorijilikni ziddi. Ahli sunna murji'a bilan xavorijning o'rtasidagi mavqifni, pozitsiyani egallagan jamoa. Muhammad Mustafa Hanafi Maturidi. Futbol qilaylik, Toshkent kelsak, domla nima deysiz, kelsak til qilaman, xo'p desiz debdilar, inshaalloh. Farg'ona viloyat Oltariqqa ham keling ustoz debdilar, inshaalloh vaqti bo'lsa boramiz. Muhammadiy Salimov. Aqidani sodda qilib tushuntirib berasizmi debdilar. Aqidani soddasi yajibu ayyaqula amantu billahi va malaikatihi va kutubihi va rusulihi val yawmil akhiri val qadari khayrihi va sharrihi min Allahi ta'ala val ba'thi ba'dal maut val jannatu haqqun val naru haqqun kulluhu. Allohni yakka deb bilish, maloikalarga iymon keltirish, kitoblarga iymon keltirish, Allohning payg'ambarlariga iymon keltirish, o'lgandan keyin qayta tirilishga iymon keltirish, qadarning haq va yaxshilik yomonligi qadar Alloh taologa iymon keltirish, jannatni haq deb bilish, jahannamni haq deb bilish, hisob kitobni haq deb bilish, bularga inshaalloh robbil alamin e'tiborli bo'lish. Mana shu iymon, aqida shu o'zi. Sodda o'zi aslida. Iymon uchun bundan ortiq tafsilot kerak emas har bir odam uchun. Allohdan o'zga iloh yo'q, bo'ldi, tamam. Allohdan o'zga iloh yo'q, payg'ambar Allohdan keltirgan har bitta narsaga iymon keltirdimi shu? Iymon shu. Xo'p. Sizlar bilan xayrlashkim yo'q, lekin peshin o'qish kerak. İnşallah yine sohbetleşemiz. Assalamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Baba Murat, seni kütü yürüp biz. Salamat buluyorlar.